Aziz tomoshabinlar, bugun men sizga juda muhim masalani tushuntirib bermoqchiman. 1 iyuldan boshlab ayrim fuqarolarning pensiyasi yangi ma'lumotnoma bo'lmasa vaqtincha to'xtatilishi yoki bloklanishi mumkinligi haqida gap ketmoqda. Bu mavzu ayniqsa pensionerlar, nogironlik pensiyasi oluvchilar, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan oilalar, chet elda yashab turib pensiya olayotganlar va yag'inlarning pensiya ishlarini yuritayotgan farzandlar uchun juda dolzarb. Men bu videoda sizga vahima tarqatish uchun emas, balki oldindan tayyor bo'lishingiz uchun aniq va tushunarli qilib tushuntiraman. Avval tartib qanday edi? Endi nima o'zgarishi mumkin? Kimlar xavotir olishi kerak? Kimlar esa ortiqcha yugurib yurmasligi kerak? Qaysi hujjatlarni tayyorlab qo'yish kerak? Va eng muhimi, pensiya to'xtab qolmasligi uchun hozirdan qanday amaliy qadamlarni bajarish lozim? Agar sizning oilangizda pensioner bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotlar ko'pchilikka vaqtida yetib borishi kerak. Men avvalo oddiy tilda tushuntiraman. Pensiya tizimida davlat har oy fuqaroga pul to'laydi. Bu pul shunchaki avtomatik tarzda cheksiz davom etadigan to'lov emas. Har bir pensiya ortida ma'lum asos bo'ladi. Yoshga doir pensiya bo'lsa, mehnat staji va yosh asos bo'ladi. Nogironlik pensiyasi bo'lsa, tibbiy xulosa va nogironlik muddati asos bo'ladi. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'lsa, marhumning huquqi, oila a'zolarining holati, o'qish yoki voyaga yetmaganlik holati asos bo'ladi. Avval ko'p holatlarda pensioner bir marta pensiya tayinlatgandan keyin uzoq vaqt davomida qo'shimcha ma'lumotnoma olib kelmasdan pulini olib yurardi. Masalan, odam pensiya yoshiga yetdi, kerakli hujjatlarni topshirdi. Pensiya tayinlandi va keyin har oy plastik kartochkaga yoki bank orqali puli tushib turdi. Ayrim holatlarda pensiya jamg'armasi yoki boshqa idoralar o'zaro ma'lumot almashgan. Ayrim holatlarda esa fuqaroning o'zi ma'lumotnoma olib kelgan. Lekin amaliyotda bitta katta muammo bor edi. Ba'zi ma'lumotlar eskirib qolardi. Ba'zi odamlar manzilini o'zgartirardi. Ayrimlar chet elga chiqib ketardi. Ayrim nafaqa yoki pensiya oluvchilar huquqini yo'qotgan bo'lsa ham tizimda vaqtida aks etmasdi. Endi davlat idoralari bunday holatlarni kamaytirish uchun ma'lumotlarni yangilash, pensionerning huquqi saqlanib qolganini tasdiqlash. Ayrim toifalardan yangi ma'lumotnoma yoki tasdiqlovchi hujjat talab qilish tartibini kuchaytirishi mumkin. Shuning uchun 1 iyul sanasi muhim chegara sifatida tilga olinmoqda. Bu shuni anglatadiki, agar sizdan yangi ma'lumotnoma talab qilingan bo'lsa, lekin siz uni vaqtida topshirmasangiz, pensiya to'lovi vaqtincha ushlab turilishi mumkin. Bu butunlay bekor bo'ldi degani emas. Ko'p holatda hujjat topshirilgandan keyin to'lov qayta tiklanadi. Lekin eng og'ir tomoni shuki, pensioner odam uchun bir oy pensiya tushmay qolishi ham juda katta muammo. Dori-darmon, kommunal to'lov, oziq-ovqat, qarz, kredit hammasi shu pulga bog'liq bo'lishi mumkin. Men buni sabab va oqibat bilan tushuntiraman. Davlat uchun pensiya to'lovlari katta ijtimoiy majburiyat hisoblanadi. Har oy millionlab fuqarolarga mablag' ajratiladi. Agar tizimda noto'g'ri ma'lumot bo'lsa, pul noto'g'ri odamga ketishi, 2 marta to'lanishi, huquqi tugagan shaxsga davom etishi yoki haqiqatan muhtoj odamning hujjati kechikib qolishi mumkin. Shuning uchun ma'lumotnoma masalasi oddiy qog'ozbozlik emas, balki pensiya huquqini tasdiqlash vositasi sifatida qaraladi. Masalan, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan 19 yoshli talaba bor deylik. U kunduzgi ta'limda o'qiyotgani uchun pensiya olish huquqiga ega bo'lishi mumkin. Avval u bir marta o'qish joyidan ma'lumotnoma olib kelgan va 1 yil davomida pensiya olgan. Lekin keyingi o'quv yilida u o'qishni tashlab ketgan bo'lsa yoki sirtqi ta'limga o'tgan bo'lsa, pensiya olish huquqi o'zgarishi mumkin. Agar tizim bu ma'lumotni vaqtida bilmasa, to'lov davom etadi. Endi esa bunday holatlarda yangi ma'lumotnoma talab qilinadi. Yana bir misol, nogironlik pensiyasi oluvchi fuqaroning nogironlik muddati 1 yilga belgilangan bo'lishi mumkin. U har yili tibbiy komissiyadan o'tishi kerak. Agar komissiya nogironlikni uzaytirsa, pensiya davom etadi. Agar uzaytirmasa yoki fuqaro komissiyaga bormasa, tizim uchun savol tug'iladi. Bu odamning pensiya olish huquqi saqlanib qolganmi yoki yo'qmi? Agar yangi tibbiy xulosa bo'lmasa, to'lov vaqtincha to'xtashi ehtimoli bor. Yana bir oddiy hayotiy holatni olaylik. 72 yoshli otaxon pensiyasini bank kartasidan oladi. Lekin o'zi boshqa viloyatdagi farzandining uyiga ko'chib ketgan.
ro'yxatdagi manzil eski joyda qolgan, telefon raqam ham ishlamaydi. Pensiya bo'limi uni topa olmaydi. Bank orqali ham aniqlash qiyinlashadi. Agar tizimda yashash joyi, shaxsni tasdiqlash yoki hayotda ekani tasdiqlash bilan bog'liq muammo chiqsa, yangi ma'lumotnoma yoki shaxsiy murojaat talab qilinishi mumkin. Shuning uchun men har doim aytaman. Pensiya olayotgan odamning telefon raqami, yashash manzili, bank kartasi va hujjatlari tartibda bo'lishi kerak. Eng birinchi navbatda huquqi ma'lum muddatga bog'langan pensiya oluvchilar hushyor bo'lishi kerak. Bunga nogironlik pensiyasi oluvchilar kiradi. Ayniqsa nogironlik muddati vaqtincha belgilangan bo'lsa. Agar sizning tibbiy xulosangiz muddati tugayotgan bo'lsa, uni oxirgi kunga qoldirmang. Komissiyadan o'tish, xulosa chiqishi, ma'lumot tizimga tushishi vaqt oladi. Bir kun kechikish ham to'lov jadvaliga ta'sir qilishi mumkin. Ikkinchi toifa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olayotgan bolalar va talabalar. Agar bola 18 yoshga to'lmagan bo'lsa, odatda huquq alohida tartibda davom etadi. Lekin 18 yoshdan keyin kunduzgi ta'limda o'qiyotganini tasdiqlash kerak bo'lishi mumkin. Masalan, qiz bola kollej yoki universitetda kunduzgi bo'limda o'qisa, o'qish joyidan ma'lumotnoma talab qilinadi. Agar u akademik ta'til olgan bo'lsa, o'qishni ko'chirgan bo'lsa yoki ta'lim shakli o'zgargan bo'lsa, bu haqda albatta aniqlik kiritish kerak. Uchinchi toifa chet elga vaqtincha yoki doimiy chiqib ketgan pensionerlar. Ba'zi odamlar Rossiya, Qozog'iston, Turkiya yoki boshqa davlatlarda farzandlari bilan yashaydi, lekin pensiyasi O'zbekistondagi kartasiga tushib turadi. Bunday holatda idoralar pensionerning tirikligini, yashash holatini yoki pensiya olish huquqini tasdiqlovchi hujjat so'rashi mumkin. Bu juda nozik masala. Chunki odam chet elda bo'lsa, oddiy ma'lumotnomani olish uchun O'zbekistonga kelishi qiyin bo'lishi mumkin. Shuning uchun elchixona, konsullik, notarial tasdiq, elektron xizmatlar imkoniyati haqida oldindan so'rab olish kerak. 4-toifa hujjatlarda farq bor odamlar. Masalan, pasportda ism boshqacha yozilgan, nikohdan keyin familiya o'zgargan, mehnat daftarchasida tug'ilgan sana noto'g'ri tushgan. Arxiv ma'lumotnomasida lavozim yoki ish yillari noaniq ko'rsatilgan. Bunday mayda ko'ringan xatolar pensiya ishida katta to'siqqa aylanishi mumkin. Agar tizim sizdan yangilangan ma'lumotnoma talab qilsa, eski hujjatdagi xato sabab pensiya vaqtincha to'xtab qolmasligi uchun hozirdan hujjatlarni solishtirib chiqing. Men bu joyni alohida aytaman, chunki odamlar orasida vahima tez tarqaladi. Har bir pensioner 1 iyuldan keyin albatta yangi ma'lumotnoma olib kelmasa pensiyasi to'xtaydi degan fikr noto'g'ri bo'lishi mumkin. Agar siz yoshga doir pensiya olsangiz, pasportingiz, bank kartangiz, yashash manzilingiz, telefon raqamingiz, barcha hujjatlaringiz joyida bo'lsa va pensiya jamg'armasi sizdan hech qanday qo'shimcha hujjat so'ramagan bo'lsa, vahima qilish shart emas. Lekin tekshirib qo'yish zarar qilmaydi. Masalan, 65 yoshli ayol 5 yildan beri pensiya olmoqda. Doimiy yashash manzili o'zgarmagan. Bank kartasi ishlaydi. Shaxsiy hujjatlari yangi. Hech qanday qo'shimcha nafaqa yoki muddatli to'lov olmaydi. Bunday odamga odatda har oy yugurib ma'lumotnoma olib kelish talab qilinmaydi. Ammo telefoniga SMS kelsa, mahalla yoki pensiya bo'limidan chaqiruv bo'lsa, uni e'tiborsiz qoldirmaslik kerak. Yana bir misol. 70 yoshli pensionerning pensiyasi avtomatik tushib turibdi, lekin bank kartasining muddati tugagan. Bu ma'lumotnoma masalasi emas, lekin pensiyani olishda muammo tug'diradi. Odam pensiya bloklandi deb o'ylaydi. Aslida karta yangilanmagan bo'ladi. Shuning uchun muammoni to'g'ri ajratish kerak. Pensiya tayinlanishi to'xtadimi, to'lov ushlab turildimi, bank kartasi ishlamayaptimi yoki hujjat yetishmayaptimi? Har birining yechimi boshqa. Birinchi misol. Dilshod ismli yigit 20 yoshda otasidan ayrilgan, universitetning kunduzgi bo'limida o'qiydi, o'quvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladi. O'tgan yili u o'qish joyidan ma'lumotnoma topshirgan. Bu yil esa u kontrakt to'lay olmagani uchun o'qishni vaqtincha to'xtatgan. Agar u bu holatni pensiya bo'limiga bildirmasa, keyin ortiqcha to'langan pulni qaytarish masalasi chiqishi mumkin. Agar ma'lumotnoma topshirmasa, pensiyasi to'xtashi mumkin. Demak, u nima qilishi kerak? Universitetdan amaldagi o'qish holati haqida aniq ma'lumot olishi, pensiya bo'limiga borib, huquqi saqlanadimi yoki yo'qmi, yozma yoki rasmiy tarzda aniqlashtirish kerak. Ikkinchi misol. Muhabbat opa nogironlik pensiyasi oladi. Nogironlik muddati 7 iyunda tugaydi. U esa tibbiy komissiyaga avgustda boraman deb o'ylaydi.
iyuldan keyin tizimda yangi xulosa bo'lmasa, pensiya to'lovi to'xtashi mumkin. Keyin u avgustda komissiyadan o'tadi, xulosa chiqadi, pensiya tiklanadi. Lekin iyul oyidagi pul kechikadi, dori olish qiyinlashadi. Shuning uchun muddatli hujjatlarni kamida 20 kun oldin tayyorlash kerak. 3-misol. Akmal akaning onasi 68 yoshda pensiyasi kartaga tushadi. Ona chekka qishloqda yashaydi. Telefon ishlatmaydi. Bank kartasini o'g'li olib yuradi. Bir kuni to'lov to'xtab qoladi. Sababi pensiya bo'limi shaxsni tasdiqlash yoki ma'lumotni yangilash uchun chaqirgan, lekin xabar yetib bormagan. Bu yerda asosiy xato aloqa yo'qligida. Pensionerning yaqinlari pensiya ishida ko'rsatilgan telefon raqamini yangilab qo'yishi kerak. Agar farzand ish yuritayotgan bo'lsa, ishonchnoma masalasini ham to'g'ri rasmiylashtirish lozim. 4-misol. Chet elda yashayotgan pensioner bor. U O'zbekistondagi bank kartasiga pensiya oladi. Bir kuni undan hayotda ekani tasdiqlovchi hujjat yoki konsullik orqali tasdiq so'raladi. Agar u bu talabni bilmasa, pensiyasi vaqtincha ushlab turilishi mumkin. Bunday odamlar O'zbekistonning tegishli elchixonasi yoki konsulligi bilan bog'lanib, qanday hujjat berilishi, uni qayerga yuborish, elektron yuborish mumkinmi yoki asl nusxa kerakmi? Shularni aniqlashi zarur. Eng muhim nozik jihat shuki, ma'lumotnomaga talab qilinishi hamma uchun bir xil bo'lmasligi mumkin. Ba'zi ma'lumotlar davlat idoralari o'rtasida elektron tarzda almashinadi. Masalan, shaxsiy ma'lumotlar, FHDG ma'lumotlari, ayrim tibbiy yoki ta'lim ma'lumotlari tizimlar orqali ko'rinishi mumkin. Lekin hamma joyda ham ma'lumot to'liq, tez va xatosiz tushadi deb o'ylamaslik kerak. Elektron tizimda bitta harf xato bo'lsa ham fuqaro o'zi borib aniqlashtirishiga to'g'ri keladi. Yana bir nozik masala, og'zaki gapga ishonib qolmang. Qo'shni aytdi, mahallada biri aytdi, internetda kimdir yozdi degan ma'lumot bilan ish tutmang. Sizga tegishli vaziyatni faqat rasmiy manba, pensiya jamg'armasi bo'limi, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, mahalla mas'ullari yoki tegishli tashkilot aniq aytib beradi. Agar sizdan hujjat so'ralayotgan bo'lsa, qaysi hujjat, qaysi muddatgacha, qaysi asosda, qayerga topshiriladi, asl nusxami yoki nusxami, shu savollarni aniq so'rang. Yana bir xato. Odamlar pensiya to'xtasa, hammasi yo'q bo'ldi deb o'ylaydi. Ko'p hollarda to'lov vaqtincha to'xtatiladi. Agar hujjat keyin topshirilsa va huquq haqiqatan saqlangan bo'lsa, to'lov qayta tiklanishi mumkin. Lekin bu jarayon vaqt oladi. Masalan, siz 5 iyulda hujjat topshirishingiz kerak edi. 25 iyulda topshirdingiz. Tizim uni ko'rib chiqadi, qaror chiqaradi, to'lov ro'yxatiga kiritadi. Natijada pul keyingi oyda yoki kechikib tushishi mumkin. Shuning uchun baribir keyin olaman deb sustkashlik qilish noto'g'ri. Yana bir muhim jihat ishonchnoma bilan bog'liq. Ko'p pensionerlar keksaligi yoki kasalligi sababli o'zlari idoraga bora olmaydi. Farzandi yoki qarindoshi ishlarini yuritadi. Lekin idora har doim ham og'zaki men o'g'liman degan gap bilan ma'lumot bermaydi. Ayrim hujjatlar uchun notarial ishonchnoma, ayrim holatlar uchun tibbiy ma'lumot. Ayrim hollarda pensionerning o'zi shaxsan tasdiqlashi kerak bo'ladi. Agar pensioner yotib qolgan bo'lsa, uyga chiqib xizmat ko'rsatish imkoniyati bormi? Mahalla orqali murojaat qilish mumkinmi? Buni oldindan so'rash kerak. Endi eng kerakli qismga o'tamiz. Siz hozir nima qilishingiz kerak? Birinchi qadam pensiya oluvchi odamning hujjatlarini tekshiring. Pasport yoki ID karta amal qiladimi? JSHR raqami to'g'ri yozilganmi? Bank kartasi muddati tugamaganmi? Telefon raqam faolmi? Yashash manzili o'zgargan bo'lsa, rasmiy ro'yxatga mos keladimi? Bu oddiy tekshiruv, lekin ko'p muammolar aynan shundan boshlanadi. Ikkinchi qadam. Pensiya turi qanday ekani aniqlang. Yoshga doir pensiyami, nogironlik pensiyasimi, boquvchini yotganlik pensiyasimi yoki boshqa ijtimoiy to'lovmi? Har birida talab boshqa. Agar yoshga doir pensiya bo'lsa, odatda asosiy e'tibor shaxsiy ma'lumotlar va to'lov rekvizitlariga qaratiladi. Agar nogironlik pensiyasi bo'lsa, tibbiy xulosa muddati eng muhim. Agar boquvchisini yo'qotganlik bo'lsa, o'qish ma'lumotnomasi, yosh. Oila holati va boshqa shartlar muhim. Uchinchi qadam, muddatli hujjatlarning oxirgi sanasini yozib qo'ying. Masalan, nogironlik xulosasi qachon tugaydi? Talabaning o'qish ma'lumotnomasi qaysi o'quv yiliga berilgan? Ishonchnoma muddati qachon tugaydi? Bank kartasi qachon almashtiriladi? Men tavsiya qilaman bularni telefon kalendariga yoki oddiy daftariga yozib qo'ying. Har bir muddat tugashidan kamida bir oy oldin harakat boshlang. 4-qadam, rasmiy idoraga murojaat qiling.
eng to'g'ri yo'l yashash joyingizdagi pensiya jamg'armasi bo'limiga yoki davlat xizmatlari markaziga borib, mening pensiya ishim bo'yicha 1 iyuldan keyin qo'shimcha ma'lumotnoma talab qilinadimi deb so'rash. Agar telefon orqali so'rasangiz, javob bergan xodimning gapini yozib oling, lekin imkon bo'lsa rasmiy javob yoki yozma tushuntirish oling. Chunki keyin tushunmovchilik bo'lsa, og'zaki gapni isbotlash qiyin. 5-qadam, agar sizdan ma'lumotnoma so'ralsa, uni to'g'ri joydan oling. Talaba bo'lsa, o'qish joyidan kunduzgi ta'limda o'qiyotgani ko'rsatilgan ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Nogironlik bo'lsa, tibbiy, ijtimoiy ekspertiza xulosasi kerak bo'ladi. Yashash joyi bo'yicha ma'lumot kerak bo'lsa, mahalla yoki tegishli ro'yxat organidan aniqlashtirish talab qilinadi. Chet elda bo'lsa, konsullik yoki notarial tasdiq masalasi ko'riladi. Hujjatda ism, familiya, tug'ilgan sana, hujjat raqami va sana xatosiz bo'lishi shart. 6-qadam, hujjat topshirganingizni tasdiqlovchi dalilni saqlang. Agar hujjatni idoraga topshirsangiz, kirim raqami, ariza nusxasi yoki qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi bo'lsin. Agar elektron yuborsangiz, ariza raqami yoki skrinshot saqlang. Ko'p odamlar topshirdim deydi, lekin keyin tizimda ko'rinmaydi. Shunda qo'lda hech qanday dalil bo'lmasa ish cho'ziladi. 7-qadam, pensiya tushadigan sanani nazorat qiling. Har oy odatda qaysi sanada pul tushishini bilasiz. Agar o'sha sanadan keyin pul tushmasa, darhol bankdan va pensiya bo'limidan sababini so'rang. Faqat bankomat oldida kutib turmang. Ba'zan pul tushgan bo'ladi. Karta bloklangan bo'ladi. Ba'zan karta ishlaydi, lekin pensiya ro'yxatga kiritilmagan bo'ladi. Sababni birinchi kuniyoq aniqlasangiz, yechim ham tezlashadi. Agar 1 iyuldan keyin yoki boshqa vaqtda pensiyangiz tushmasa, birinchi navbatda vahima qilmang. Men tavsiya qiladigan tartib shunday. Avval bankka murojaat qilib, karta yoki hisob raqamida muammo yo'qligini tekshiring. Keyin pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling va to'lov nima sababdan ushlanganini so'rang. Sabab ma'lumotnoma yetishmayapti bo'lsa, aynan qaysi ma'lumotnoma kerakligini yozib oling. Keyin ariza yozing. Arizada ism, familiyangiz, shir yoki pasport ma'lumotlari, yashash manzilingiz, telefon raqamingiz, pensiya turi va murojaat mazmunini aniq ko'rsating. Menga tayinlangan pensiya to'lovi 2025 yil iyul oyida kelib tushmadi. To'lovning ushlanish sababi va uni tiklash uchun kerakli hujjatlar ro'yxatini yozma ravishda ma'lum qilishingizni so'rayman. Shunday yozsangiz, masala aniq bo'ladi. Agar hujjat sizda tayyor bo'lsa, arizaga ilova qiling. Agar tayyor bo'lmasa, qayerdan olish kerakligini so'rang. Hujjatni topshirgandan keyin qayta tiklash muddati haqida ham so'rang. Pul qachon tushadi? degan savolni umumiy emas, aniq qo'ying. Hujjat qabul qilingandan keyin to'lov qaysi oyda tiklanadi va o'tgan davr uchun to'lov qayta hisoblanadimi? Bu savol juda muhim, chunki odamlar ko'pincha faqat hozirgi oy haqida o'ylaydi. Lekin kechikkan oylar uchun ham huquq bo'lishi mumkin. Men farzandlarga alohida murojaat qilaman. Ota-onangiz pensiya olayotgan bo'lsa, ular o'zlari biladi deb befarq bo'lmang. Keksalar ko'pincha SMS o'qimaydi. Davlat xizmatlari portalidan foydalana olmaydi. Telefon qo'ng'iroqlariga javob bermaydi yoki hujjatdagi kichik xatoni tushunmaydi. Siz oyda bir marta bo'lsa ham ularning pensiya kartasi, hujjatlari, telefon raqami va kelgan xabarlarni tekshirib qo'ying. Agar ota-onangiz yotib qolgan bo'lsa yoki yurishga qiynalsa, mahalla bilan bog'laning, pensiya bo'limidan uyga chiqib xizmat ko'rsatish tartibi bor yo'qligini so'rang. Agar siz ularning nomidan hujjat topshirmoqchi bo'lsangiz, ishonchnoma kerakmi yoki yo'qmi oldindan aniqlang. Chunki idoraga borib navbat kutib, keyin sizda vakolat yo'q degan javobni eshitish juda alamli. Men yana bir narsani qat'iy aytaman. Hech kimga pul berib ma'lumotnoma qilib beraman. Pensiyani tezlashtirib beraman, blokdan chiqarib beraman degan va'dalarga ishonmang. Rasmiy hujjat faqat rasmiy idora orqali olinadi. Agar kimdir sizdan pul so'rasa, albatta ehtiyot bo'ling. Pensiya masalasi qonuniy huquq masalasi, tanish bilish yoki yashirin to'lov masalasi emas. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlardagi har bir xabarga ishonmang. Ba'zi sarlavhalar odamni qo'rqitish uchun yoziladi. Hamma pensiya bloklanadi. Iyuldan keyin pul berilmaydi. Ma'lumotnoma bo'lmasa hamma to'lov bekor bo'ladi. Kabi gaplar ko'pincha noto'g'ri talqin bo'lishi mumkin. To'g'ri yondashuv shunday. Siz o'zingizning holatingizni tekshirasiz. Kerak bo'lsa hujjat tayyorlaysiz. Rasmiy idoradan javob olasiz va muddatni o'tkazib yubormaysiz. Xulosa qilib aytsam,
Bir iyuldan boshlab yangi ma'lumotnoma masalasi ayrim pensionerlar uchun juda jiddiy ahamiyatga ega bo'lishi mumkin. Ayniqsa nogironlik pensiyasi oluvchilar, bog'chisini yo'qotganlik pensiyasi oluvchi talabalar. Chet elda yashayotgan pensionerlar, hujjatlarda xato yoki muddati tugagan ma'lumotlari bor fuqarolar hozirdan harakat qilishi kerak. Asosiy qoida oddiy. Hujjatlaringizni tekshiring, muddatlarni o'tkazmang. Rasmiy idoradan aniqlashtiring, topshirgan hujjatingizga dalil saqlang. Men sizga ekspert sifatida shuni maslahat beraman. Bu ishni oxirgi kunga qoldirmang. Pensiya ko'p oilalar uchun asosiy daromad manbai. Bir oy kechikish ham to'g'ri. Oziq-ovqat va kommunal to'lovlarda katta qiyinchilik tug'diradi. Shuning uchun bugunoq ota-onangiz, buvingiz, bobongiz yoki o'zingizning pensiya hujjatlaringizni ko'rib chiqing. Agar bu mavzu sizga foydali bo'lgan bo'lsa, albatta izohlarda yozing. Sizning hududingizda ma'lumotnoma talab qilishyaptimi yoki yo'qmi? Pensiya bo'yicha qanday muammoga duch kelgansiz? Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni pensioner yaqinlaringizga yuboring. Chunki vaqtida eshitilgan bitta ogohlantirish bir oy pensiyasiz qolib ketishning oldini olishi mumkin.